Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalini kuzatib boryapsiz. Ushbu kanalda qiziqarli antiqa fokuslarni sirlari bilan birga ularni ko'rib, o'rganib borishingiz mumkin. Bugun sizlar uchun bir nechta antiqa qiziqarli bo'lgan fokuslarni tayyorlab qo'ydim. Marhamat, ushbu fokuslarni ko'ramiz va har doimgidek fokus sirlarini sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Umid Fokusni Instagram sahifasida ham kuzatib boring. Instagramda qiziqarli, oson, qisqa fokuslarni ko'rib, tezda o'rganib olishingiz mumkin. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Shu haqida albatta kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring. Kelasi safargi fokuslar siz xohlagan, siz qidirgan fokuslar bo'lishi mumkin. Marhamat, tomosha qilamiz.